Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaxshi, mana ishlarni boshlayapsiz. Ishlar boshlayorlik. Mana endi sizni masjidga sotuvchilikka olib qolaman. Chiroyli qizlar yaxshi ko'raman men. Mana chiroyli opajonlarim va samimiy opajonlarim yoqtiraman. Bo'ldi, sizni olib qolaman o'zim. Mana shunda boshlovchilikni tashlab, bu yerda ikkimiz zelin sotamiz. Men sizni o'rningizga boshlovchilik qilib kelaman. Qanaqa bo'lar ekan, zo'r bo'lar ekan. Zo'r bo'ladi. Nima deysiz, hozir mikrofon sizga bersammi ekan? Zo'r bo'lardi, keling, almashib ko'ramiz. Farqi yo'q. Farqi mikrofon ishing. Mana, ishladim. Assalomu alaykum, munchalar zo'rsan, ko'rsatuvning muxlislari. Munchalar zo'rsiz, deb boshlovchi bo'lishim kerak edi. Hamma joyi yor boraman degandingiz. O'shani qila olmay qoldim. Yo'q, lekin harakat qildingiz. Eng asosiysi harakat. To'g'rimi? Men o'ylanmas, siz bo'lib ishdan bo'shab, yangi boshlovchi kelibdi deb o'ylanmas. Yo'q, qo'llarga mikrofon ham berdim. Mana uddaladilar lekin. Qarang, mana sizga ish qolmadi. Bo'ldi, ketavering, nima qilasiz? Boshlovchi bo'lasizmi? Yo'q, boshlovchi bo'lamiz, lekin bu qiz xohlamaydi-da. Mana yaxshotada oldim bozorchi bo'lgan. Qoyil harakat qildingiz. Eng asosiysi zo'r chiqdi. Endi faqat ijozat bersangiz biz ham salomlashib olsak. Mayli. Assalomu alaykum, hurmatli bunchalar zo'rsan ko'rsatuvni muxlislari. Bugun ko'rsuvimiz mana shunday noodatiy tarzda boshlandi. Sababi mana muxlislarimiz orasida orzu o'qigan ekanlar boshlovchi bo'lish, mana biz orzularni amalga oshirishga qisman bo'lsa ham yordam berdik. Keyingi ko'rsuvda o'zingiz boshlovchi bo'lasiz. Men nazarimda ozgina bo'lsa-da xursand bo'ldingiz, chunki orzuingiz amalga oshdi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bundan biz juda ham xursandmiz. Kelinglar, bo'lmasam kameraga qarab bunchalar zo'rsan deymiz va ko'rsatuvimizni biz boshlaymiz. Bunchalar zo'rsan. Ya onam mana, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Onam shakar, onam qand, onam. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Yuzingizda tabassum. Albatta. Sirni nimada? Sirni nimada bo'lardi bozor? Savdoda. Savdoda bo'ladi-da. O'zingiz shu savollarni tashlab bo'lar ekan-a bozorchi opalarga. Chunki hammani kayfiyatingiz nimasi yaxshi desam, savdo yaxshi bo'ldi deydi. Albatta. Opajon, bitta savol beraman sizga. Mana hozir oldingiz kelib, o'zingiz bilgan eng yaxshi inson bilan meni tanishtiring desam, kimni oldiga olib borardingiz? Birinchi bo'limni onam oldiga olib borardim. Onajoningiz oldiga. Ha. Onam bo'lganlarda onam oldiga olib borardim. Ha, vafot etgan bular. Hozir Xudoga shukr, farzandlarim bor. Xo'jayim oldiga olib boraman. Onajoningiz qanaqa insonlar? Bizga bir ta'riflab bera olasizmi? Yaxshi. Albatta. Yaxshi inson bo'ldi. Qaysi taomlarni rasa haligacha sog'inib yegisi keladi onajoningiz? Mantilar yoqardi. Hozir faraz qiling, imkon bo'lsa-da shunaqa bir lahzaga yoningizda paydo bo'lsalar, birinchi bo'lib nima degan bo'lardingiz onajoningizga? Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, deyaptim. Turmush o'rtog'ingiz borlar? Xudoga. Farzandlaringiz bor? Albatta. Kelinlar bo'ldimi yo hali emas? Bor, Xudoga. Nechta bo'ldi? Bitta kelin, to'rtta nevara. O'zingiz topdingizmi yo o'g'lingiz o'zlari topganiga uylantirdingiz? Yo'q, men o'zim topganman. O'zi mana shunaqa narsa hozir bilasizmi, hozirgi kunda ayniqsa rasa bir global muammoga aylanib ketyapti. Farzand aytadi, yo'q, men boshqasini yaxshi ko'raman, ona aytadi, boshqasini olib beradi. O'zi nima qilish kerak mana? To'g'ri yo'l qaysi? Birinchi uchrashda farzandlarim, lekin mana ko'nglimga qarashadi. Demak, ona aytganiga uylanish kerak. Albatta. Eshitdinglarmi bolalar? O'zingizlar topganinglarni ja unaqa ishontirmanglar, va'da berib, onani aytgani bo'ladi. Qaysi san'atkorlarning qo'shig'ini mazax deb eshitasiz? Ortiqxo'jaonov. Yaxshi kayfiyat tilayman. Kameraga qarab bunchalar zo'rsan deb qo'ying. Bunchalar zo'rsan. Menga aytdingizmi gap? Albatta. Mana bunchalar zo'rsan nomiga mos boshlovchimanmi yo'qmi? Yo'q, siz lekin shundan mehrimni tashlab ketdim. Yo'q, nega mossiz? Mosmanmi? Albatta. Ko'rdinglarmi? Rahmat ona. Men xayol surib turuvdingiz. Bugun ish bilan savdo qilar ekanman, qancha bo'lar ekan, nima bo'lar ekan deb o'tirma xayol surib. Oldingizga to'lsam bo'ladimi? Mumkinmi? Nima sizga kayfiyat bag'ishlaydi? Qancha savdo qilsam, kayfiyatim shuncha ko'tariladi. Insonlarning kayfiyatini ko'taruvchi uchta so'z. Asalim, shakarim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu? Agar barcha hayvonlar tilga kirsa, siz qaysi hayvon bilan gaplashgan bo'lardingiz? Ot bilan. Nima savol bergan bo'lardingiz ularga? Mani osmonlarga olib chiqib, uchirib, aylantirib kelgin derdi. Juda ham chiroyli orzu bo'ldi. O'zi tushimda ham ko'proq otda uchamanda. Qaysi xonadan qo'shiqlarni mazza qilib tinglaysiz? Munisa Rizayevani. Nimaga aynan Munisa Rizayeva? Bilmayman, Munisa Rizayevani yaxshi ko'raman ekan. Yulduz Usmonova. Munisa Rizayevani qaysi qo'shiqlarini yoqtirasiz? Hamma qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Ana sho'x sho'x qo'shiqlarni yoqtirsangiz kerak. To'g'ri. 1 2 3 jonimda qolmadi kuch. 4 5 6 7 ko'ngil ketdi. Yaxshi, oxirgi marta kim sizni xursand qildi? Oxirgi martami xo'jayinim. Nima qilib xursand qildilar? Tug'ilgan kunimda men orzu qilgan narsani olib keberdilar. Bilsak bo'ladimi, qanaqa narsa u? Kattakon gul, uyga sig'maydigan gul olib keberdilar. Aytib yurardim, o'sha niyatimni amalga oshirdilar tug'ilgan kunimda. Vau! Wow! Ana bo'lmasam qanday yaxshi turmush o'rtog'ingiz bor. Mana bu baxt, turmush o'rtog'ingizga tug'ilgan kuningizda o'sha adajonni siz yaxshi ko'raman dedingizmi? Ha, dedim. Har kuni deyman-ku.
Har günü deyiz siz bugün etmeyiz mi? Bugün ettim. Her günü deyimiz bize. Yaşımız katta bu sebebi. Ali kongulumuz yaş. Ay yaşı. Bunçeler zor sen. Ve ana. Kurt bazar özümüzde kaldı. Geliyle geliyle. Yaşı yaşı kurtlar var. Özümüz kol bala tayarlayalımız. Ve mikrofonu içi. 140 gram. Böyle sizler salken 1 kilo arsam ben sizler için kolunu kurtarıyorum. Yakında şişip gitse gerek olur. Ne mi? Hem neyle kaç yapsın lakin? Kolla koymayla. Nasıl olur? Sağ olun. Sen çerçeve yapsın. Sen abi kol izah koydun. Sıkmat başladın. Oturun, oturun. Hakim bana kulağı yıldı. Kulağı için barak. Kim o kuşlarını koparsın İngiliz? Özür dilerim. Ben şaka. Özüm sen yaşı ana kadar. Birlik kız. Ben buna kızıkış. Endi yoshlikda o'qish paytlari o'sha eshitib yurardi mana hozirgacha qiziqish bor. Yoshlikdan birga katta bo'lgan eng suyangan do'stingiz bormi? Kim ismlar? O'zim adashdim, Jahongir otim, o'zim ham o'rtog'im Jahongir. Aka bilasiz mana insonchi nafaqat ota-onasiga yuziga, balki do'stiga ham boringa shukr, seni yaxshi ko'raman deish kerak ekanda. Qiyomatli do'stlarimiz bor. Siz qachon aytdingiz shu do'stlaringizni yaxshi ko'raman seni deb? Biz hozir bunaqa paytda endi ishlab, vaqtimiz ham bo'lmayapti ko'rish. Endi bitta qo'ng'iroq kayfiyatlarini ko'tarib qo'yaylik. Telefon qilmay qo'yaylik. Yo, insonni o'zgartiramiz. Kimmi? Demak, oilalisiz, uylangansiz. Notuvchimik, ko'rib qoldim, yuraychi sag'ratib qo'ygan ekansiz. Necha yoshingiz topdingiz yangam? 27 yoshimda, hozir 28. Bir yil bo'ldi to'ylangan. Bir yil bo'ldi. Yangi kuyov hali. Yangi hali. Nega bunaqa cho'zdingiz aka? Oilaviy sharoit. Ishladik, boshqa qildik. Mana o'g'il bola qachon uylanish kerak aka? Vaqt sotib uylangandi, men maslahat beraman. Aynan necha eng yaxshi deb bilasiz? O'g'il bola uchun 25-24 yoshda bo'layman. Qizlar, demak hali 5 yil bor ekan menga. Unaqa orzu qilmanglar hali. Sabr qilinglar, o'qishinglarni o'qinglar. Sharoit bo'lsa, vaqtni 20dan keyin uylangan yaxshi o'g'il bola. 20 ham bo'ladi, ha? 20dan o'tib, masalan 21-22 yoshlarda maslahat beraman. Qizlar orzu qilar ekansizlar. Turmush o'rtog'ingizga qo'ng'iroq qilamiz-da. Yaxshi ko'rsangiz aytasiz. Hammani oldida. Ye, arziydilar ku aka. Gromki qo'yish kerak. Ha? Faqat ko'rsatuvlaringizni aytib qo'ymang, shu qiz bo'lsa. Opalar bilan gaplashasiz. Hello. Ha, hormatsizlar. Bir gap aytmoqchi edim, esimga tushib ketdi. Onajonisiz, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimga salomat bo'ling har doim. Rahmat. Sog' salomat yuringlar. Men yaxshi ko'rmaysanmi? Men yaxshi ko'raman. Bo'pti, yaxshi o'tirgin, charchamang. Eshitishcha aytib turish kerak-da. Ana, siz bahona o'zim ham eshitdim. Ana, sog' bo'ling aka. Bunchalar zo'rsan. Hammani kayfiyatini ko'tarib yuradigan inson sizmisiz deyman, ha? Qayerdan bildingiz? Bilindim-da. Polunmisiz? Qonunlarga o'xshab gapirasiz-da, shunga aytaman. Oxirgi marta qaysi kitob o'qidingiz? Men kitob o'qimaganman. Ikkinchi bo'lganman maktabga. Qaysi tur fanni yoqtirganmisiz? Yo'q. Birinchi muhabbatingiz bo'lganmi? Yo'q. Bo'lmaganmi? Yo'q. Sevgiga ishonasizmi? Yo'q, ishonmayman. Nimaga ishonmaysiz? Sevgi bu rasxod. Onajoniz aytadilarmi, o'g'lim, qachon uylanasan, qachon uylanasan degan so'zlar shu har kun aytadilar. Tez-tez kelin toping bo'lmasan. Bo'ldi, oyijonimga aytaman, sizga aytaman, bo'lan turmushga chiqasizmi? Ya chao naqa. Eng quvonchli va baxtli kuningiz. Har kun quvonchli, baxtli kunim mana. Agar hayvonlar tilga kirganida, siz qaysi hayvon bilan gaplashgan bo'lardingiz? Ot bilan. Nimaga? Ot vafodor bo'ladi chunki. Bunchalar zo'rsan. Rang-barang narsalar sotar ekansiz. O, mana shu narsa menga kerak. Sherigimga beraman dedi. Yo, albatta hazil. Opajon, bu dunyoda kimni eng ko'p sog'inasiz? Kimni qumsiysiz? Opam bilan dodammi? O'zlari hayot, lekin baribir sog'inaverasiz ularni har doim. Lekin necha marta bo'lib bilan telefondan gaplashasiz? 2-3 kunda bir telefon qilaman. Yaxshi ko'rsangiz aytasizmi, o'shanda aytmaysizmi, to'g'risini ayt. Aytmaganmi? Keling, hozir surpriz qilamiz. Ko'rsatuvdaligingizni aytib qo'ymaysiz, surpriz bo'ladi. Alo. Alo, assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Mazalaringiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Opa, men sizni yaxshi ko'raman. Siz dunyoda eng yaxshi onasiz. Dodam bilan doim bizning baxtimizga sog'omon bo'lib yuring. Sizni yaxshi ko'raman. Onajonim, jonim onam. Oxiri yo'q mehringizni. Yuringmi ham yaxshimisan? Yaxshi. Ha, xo'jayinim ham yaxshi, hammasi yaxshi yurishibdi. Bo'pti opa, yaxshi yuring. Xo'p, rahmat sizga. Yaxshi ko'raman sizni. Yengil bo'lsan sezildi. Ha. Shuvmi? Kameraga qarab va'da bering, har kuni onajonimni yaxshi ko'rishimni aytaman. Har kuni onajonimni yaxshi ko'rishimni aytaman. Sog' bo'ling. Yaxshi kayfiyat tilaymiz opa. Mayli. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Milliy telekanaldanmi? Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdan. Kuningiz qanaqa boshlandi? Juda ham yaxshi. Hozir kimdir bilan gaplashmoqchi
gaplashyotdingiz? Ha, kelinimdan gaplashyotdim. Siz bilan. Oo, yaxshi. Keliningiz bugun nima taom tayyorlamoqchi ekanlar? Osh. Nima deb o'ylaysiz? Oshni ayollar yaxshi tayyorlashadimi yoki erkaklar? Erkaklar. Opajon, qaysi xonimdan qo'shiqlarni eshitasiz? Yulduz Usmonova. Qaysi qo'shiqlar? Otajonim. Bilasizmi? Bilaman, ayta olmayman qizim. Adajoningiz, onajoningiz hayotdalar, ya? Yo'q, yo'q. Qaytib ketganmi? Xo'sh, agar hozir imkoniyati bo'lganida, adajoningiz oldingizda, mana shu men o'rnimda turishgan bo'lganlarida nima degan bo'lardingiz ularga? Birinchi so'zingiz. Sog'-salomatlikni so'rardim, faqatgina rozi qilardim. Bizdan rozi bo'lsa, biz xursandmiz shulardan. Bunchalar zo'r va hayotda doim kulib yuringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Odam omonmisiz? Yaxshi. Siz meni xafa qildingiz. Sen o'zi xafa qiladigan bo'lasan. Nimaga? Nima? Dehqonlardan oladi, sotuvchidan olmaydingiz. Nimaga? Yo, sen sotuvchilardan olgandim ammo, dehqondan olmagandim. Nega keldim odam? 1-2 qiladi ular, bizga o'xshab peshini teri qila olmaydi ular. Baxt nimada o'zi? Tinchlik, tana sog'lig, xotirjamlikda. Pul baxt keltiradimi? Puling bo'lsa dushmaning bor-da. Ha. Pulni dushmani bor-da. Necha yildan beri sohadasiz? Onamni qonidan o'rganganman qul buni ekish. Yo'q, qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. O'rganib ham ketgansiz-dasiz. 75 ga boryapman. Menga nima og'irlik qoldi buni? Siz 75 yoshmisiz? Ha. Ya, endi bir 50-60 ga chiqayotgan bo'lsangiz kerak deb o'ylayman. To'ppa to'g'ri. Yuragim ham yosh, o'zimiz ham yosh. O'zimiz ham yosh. Kampir bormi la? Bor, bor. Xudoga shukr, hamma. Necha yoshingizda topgansiz uni? Otam armiyadan kelib topib bergan. U paytda biz o'zi topgan emas bizlar. Yo'q, ha, unaqa narsa. Biz otalari topib berganiga qoniqib yashaydigan insonmiz. Bizlar narsalarsa qiziqda menga. Mana hozirgi yoshlarda telefon bor, masalan, bog'lar bor, parklar bor, masalan, kimlarda tanishsa chiqib bemalol gaplashib keladi-da. Sizlarning yoshingizda qanaqa bo'lardi bu? Biz Jo'xor payn orqasida gaplashardi. O'choy! Jo'xor payn orqasida. Yaxshi kayfiyat tilaymiz sizga. Suvdagi baraka bersin, belingizga xushvaqt bersin. Bunchalar zo'rsiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Kayfiyatlaringiz? Alo. Bunga sabab nima, siri nimada buni? Mana mulkulchilik, arzonchilik, to'kin sochinlik, tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik. Ana shunda. Inson nimaga qarab intilish kerak? Oldinga qarab intilish kerak. Tushkunlikka tushmaslik kerak. Boriga sabr toqat qilish kerak. Sizda shunday holat bo'lsa, siz ham mana shu qoidaga rioya qiling. Albatta, albatta. Odamlardan nimani so'rab bo'lmaydi? Odamlardan pul so'ralmaysiz. Pul so'ralmaydi? Yo. Nimaga? Pul yo'q deydida. Pul bor narsa o'zi. Hammada bo'ladi pul. Nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Obro'ni yo'qotishdan qo'rqaman. Oxirgi marta qaysi yaqin insoningizga sizni yaxshi ko'raman dedingiz? Endi faqat farzandlarimga deganman. Turmush o'rtog'im o'tib ketganlar. Hamma farzandlarimga yaxshi ko'raman deb aytaman doim. Yurtdoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Bugungi kunlari qanday bo'lishini xohlaysiz? Albatta, faqat tinchlik bo'lsin. Tinchlik bo'lsa hamma narsa bo'laveradi. Bunchalar zo'rsan. Ismlar nima? Nural aka. Nural aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishingizlar xayrli bo'lsin. Ye, aytganingiz kelsin, sizga ham savdoga baraka bersin, oilaga tinchlik bersin. Qani, kayfiyatlar yaxshimi? Xudoga shukr. Charchamasdan. Xudoga shukr. O'zingiz qandaysiz? Salom. Nima bachkiz ahvolingiz? Qiyosh yo'q. Zireynani, ko'z og'riq. Oilalimisiz? Albatta. Necha yoshda topdingiz yangamni? Unda xolasi 31 da. Mani kutdingizmi? Necha yoshda bordingiz? Endi taqdir. Qidirib, qidirib oxirida. Yo'q, qidirmadim. Xudo berdi, yetkizdi, shu kunga yetkizgan ekan taqdir. Bitta savol beraman, javob bera olasizmi? Harakat qilamiz, xudo. O'g'il bolachasiz. Birinchi sevgisi xor necha yoshingizda kimga qilgan? Aldagan. O'zing bilgan eng yaxshi inson bilan tanishtirdingiz. Siz kimni oldiga olib borardingiz bizni? Otam bilan onam. Bir ta'riflab bera olasizmi ularni? Qanaqa inson ular? Ta'riflashga til ojiz. Bir marta beriladi, qadriga yetish kerak. Mana shu gapingizga, lekin ba'zi insonlar ota-onasi bo'la turib ularga mehr bermaydi. O'shalarga nima degan bo'lardingiz? Qadriga yetsin. Hech kimga bog'lab berilmagan bu dunyo. Qo'l ochiq kelgan insonlarni qo'li ochiq ketadi. Qanchalik darajada insonni qadriga yetsa, ota-onasini ertaga farzandidan qaytadi. Ha, qaytadi. Bu dunyo qaytardim. Aka, mana kuniga necha marta onajoningizga yaxshi ko'rishingizni aytasiz? Dilimda, har onimda. Keling, hozir kayfiyatlar ko'tariladi. Onajonlarimiz arzishadi, bizni duo go'ylarimiz. Qo'ng'iroq qilasiz, surpriz qilamiz. Yaxshi ko'rishingizni aytasiz, boringizga shukrona deysiz. Lekin ko'rsatdoligingizni aytmaysiz. Mana, marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Onajon, yaxshimisiz? Kuningiz xayrli bo'lsin, fayzli bo'lsin onajon. Boringizga shukr. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Har onim, Xudoni bergan har daqiqa, har bir nafasimda ona, sizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin deb Allohdan so'rayman. Rahmat, rahmat, bolajonim. Mana men ham yaxshi ko'raman o'g'lim. Xudo bergan farzandlarni berganiga
Baxtingizga sog' bo'lsin, aka. Yaxshi qilinglar, doimo yoningizda bo'lib, duo qilsin. Bunchalar zo'rsan, sog' bo'ling, aka. Milliy telekanalni ko'rasiz? Qaysi ko'rsatuvlar sizga ko'proq yoqadi? Uncha ko'p televizor ko'rmaymiz. Har zamonda vaqtim bo'lsa ko'rib qolaman, bo'lmasa ko'rmayman serialni. Oldingi sizga retro o'sha, Mahallada Duduga, masalan, Suyunchi, shu kinolarimizda qaysi birisiga ko'proq manzur keladi? Mahallada Duduga. Kim obrazi? Bilmayman. Ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Eslamayapsiz. Ha, kimning obrazligini bilmayman. O'zingizni qachon baxtiyor his qilasiz? Bolalarim oldida bo'lganda-da. Hayotda umidsizlik vaziyatiga tushganmisiz? Tushganman, faqat bir marta bola mazasi bo'lmay qolganda chora topolmay o'shanda tushganman. Kimdir sizni xafa qilsa, siz bu holatga qanday qaraysiz? Urush qilsak ham yana gaplashib ketaveramiz. Vaqt saqlab o'tirmaymiz. Qo'shiqlar eshitasizmi mana bozorda? Men nazarimda ko'pchilik qo'shiq eshitsa kerak, to'g'rimi? Jaloliddin Rahmatalov ko'proq eshitamiz. Kulishmi, kuldirishmi? Kulish. Kulish yaxshi. Qaysi insonni ko'rsangiz kulasiz? Qiziqchilar ko'rsak kulamiz gaplarda. Qaysi qiziqchini gaplari ko'proq yoqadi sizga? Ovoz oxiniki. Qaysi gaplari aynan esingizga qop ketgan? Yodimga kelmayapti, lekin hamma gapi yoqadi menga. Ochi degan gaplari ham bor. Ochi! Bizda rusa qo'yishadi shu gaplarini. Ha? Ha? Degan joylari ham bor. Keling kameraga qarab, bunchalar zo'rsan deymiz. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatlaringiz yaxshimi, opajon? Xudoga shukr. Osh qilmoqchiman, guruch kerak. Bo'ldi, qanaqa guruch qilib bering? Shuni so'ramoqchiman, qaysi guruchdan eng yaxshi osh chiqadi? Endi lazerdan chiroyli osh bo'ladi. Alangadan shirali bo'ladi. Shiralisi ma'qulroq. O'tgan safar oyim bilan bozorga keluvdim. Narxidan tushib bermadik, shuning uchun kamera bilan keldim. Voy voy voy, tushib beraman. Opajon mana. Yuzingizda tabassum turibdi, oyim ko'z tegmas. Nimadan kayfiyat olasiz? Nimadan kuch olasiz? Suvdamiz zo'r bo'lsa kayfiyat olamiz. Manimcha hammada shu bo'lsa kerak. Ota-onangiz hayotmilar? Xudoga shukr, onam hayotlar. Onangiz hayotlar, otajoningiz vafot etganlar. Sog'inasizmi otajoningizni? Juda ham, meni yaxshi ko'rardilar. Yo'q, o'zi manimcha otalar bilasizmi, qiz farzand juda yaxshi ko'radi. Meni boshqacha ko'rardilar. Nima deb erkalab chaqirardilar otajoningizni? Voy, yomon nuqtaga urdingiz-ku. Nima deb erkalardilar? Tiyimga ko'rpacha tortib solamandirdilar deyma, yotib qolgandilar. Keyin qo'ying, adi o'zim anaqa qilaman desam, yo'q debdilar. Keyin senim xafa bo'lardi. Nimaga unga ko'rpacha solasiz, menga solmaysiz? Faraz qiling, bir lahzaga yoningizda paydo bo'lsalar hozir, birinchi bo'lib nima degan bo'lardingiz? O'y, quchoqlab ura so'pardim. Hamma narsam bordada, siz yo'q faqat nolindim. Sizsiz yuragim sada, dada sizni sog'indim. Bilasizmi, bir xilga otasi borligi havas qilaman-da. Otasi borlar boshqacha deylar. Onajoningiz hayot ekanlar, baxtingizga. Xudoga shukr. Bilasizmi, birarda onamga telefon qilmay qolaman-da, vaqtim bo'lmaydi. Keyin o'ylayman-da. Bir kun mana shu telefon kim oldin, kim keyin bilmaysiz-ku. Mana shu nomer olmasliklari ham mumkin bir kun. Gaplashdingizmi onajoningiz? Manikidalar. Kecha teatrga bordim. Urush jangi degan teatr bo'lyapti ekan. Hamzada spektakl. Shunga bordim, mazza qilib keldim. Opa, keling, bitta surpriz qilamiz. Onajoningizga qo'ng'iroq qilamiz. Yaxshi ko'rishingiz aytasiz, ichingizda bor gaplar aytasiz, lekin ko'rsatdirgiz aytmaysiz. Endi har doim aytaman onam. Oling telefoningizni. O'zi ertalab qo'llarini o'pib chiqib keluvdim. Qaniydi, hozir otajoningizni yig'sangiz ham ko'tarsam. Voy, gapirma. Yig'latdingiz mani ertaga. Men ishim shu. Davolayaptiram. Abonent hozir javob bera olmaydi. Abba. Yo'q. Mayli, lekin oyna jahon orqali ko'radilar lekin. Yana nima taqdim? Yana bitta qilib ko'raylikchi, menga jon nomit. O, onajonim, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kapelnitsalaringiz ovozmi? Og'riyaptimi? Ana shuncha ola olmadingizmi telefonimni? Ha, olardim, oldim, kelyapti. Yaxshimisiz, yaxshimi? Ha, bashik, bismillah. Onajon, men sizni rosa yaxshi ko'raman. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin, rizqim baland bo'lsin. Men ham tan jonimda yaxshi ko'raman bolajonim. Xo'p, ana, sog' bo'ling. Bolajon. Opajon, gap yo'q. Bunchalar zo'rsan. Demak, azizlar, bir-bir qilish juda ham yaxshi ko'raman. O'tgan safar ko'rsin Farina xonimga limon podarka qildilar. Sabrnasiz, ana sovuq qilmoqchiman, lekin bitta sharti bor. Qanaqa? Pulni o'zingiz to'lab ketaverasiz. Mayli, mayli, xo'p. Yangi yil yaqin degani bu. Demak, azizlar, ko'taring kayfiyatda ko'rsatuvni yakunlaymiz. Ertaga ko'rishamiz. Milliy telekanaldan boshqa kanalga olsanglar pultinglar ishlamayapti. Uyatib qo'ydingiz-ku. Xullas, aziz tomoshabinlar, vaqtinglarni ajratib bizni tomosha qilganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Bunchalar zo'rsan. Aka, mamunni ananas pulini o'zingiz olasizlar. Yo'q, aka, men olmayman, meni qo'yib qo'yaman.